Chicago'dan 700 kilometr shimoli-g'arbda joylashgan Minnesota'ning Tamarack shahrida Talon Metals kompaniyasi nikelning boy konlarini topgan. This is one of the Bu eng yuqori darajali yoki men ish faoliyatim davomida ko'rgan eng yuqori sifatli nikel deydi kompaniya vakili Brian Goldner. Ushbu yuqori navli nikel konlari qazib olinadigan yoqilg'idan voz kechishda qo'l kelishi mumkin. Nikel elektr avtomobil akkumulyatorlarining asosiy komponenti bo'lib unga talab oshib bormoqda. AQShda nikel konlari juda kam. Yagona faol zaxirasi Michigandagi Eagle konida. Tamarack ikkinchi bo'lishi mumkin. Bundan boshqa ko'zga tashlanadigani yo'q, deydi ekspert. Ammo 10 mingta ko'l vatani deb ataladigan joyda nikel qazib chiqarish atrof muhitga zarar yetkazishi haqida xavotirlar bor. Yozning oxiriga borib yaqin atrofdagi ko'llar yovvoyi guruch bilan qoplanadi. Bu Ojibwe tub joy amerikaliklar uchun muqaddas, deydi qabilaning tabiiy resurslar bo'yicha direktori Kelly Applegate. It's part of our cultural Bu madaniy o'ziga xosligimizning bir qismi, mavjudligimiz sababi bizga suv ustida oziq-ovqat o'sadigan joyga ko'chish bashorat qilingan, deydi u. Agar kon ishga tushsa, yovvoyi guruch xavf ostida qoladi. Chunki tog' jinslaridagi nikel sulfid havo va suv bilan aralashib, sulfat kislota hosil bo'ladi. Kislota esa minglab kilometrga cho'zilgan Amerika suv oqimlariga qo'shilib, uni to'qsariq va jonsiz holatga keltiradi. Nikel qazib olish zararlari global miqyosda ma'lum. Ifloslanish bilan bog'liq xavflar yuqori, deydi Applegate. It's unfortunate that there's the bad track record, but Afsuski, eski konlardan yomon xotiralar qolgan, lekin hozir unday emas. Zamonaviy konchilik butunlay boshqacha, deydi Talon Metals kompaniyasi so'zlovchisi Jessica Johnson. Johnsonning aytishicha, kompaniya mahalliy aholining fikrlariga quloq tutmoqda. Jamiyatdan biz eshitgan asosiy tashvish shundaki, ular Minnesota'dagi kabi nam muhitda nikelning qayta ishlanishini xohlashmayapti, deydi u. Shu bois kompaniya qayta ishlanadigan rudani Shimoliy Dakotaga yuborish uchun yaqin atrofdagi temir yo'l liniyasidan foydalanmoqchi. Ammo mahalliy aholini ishontirish uchun bu kam. Bizga faqat ma'lumot berildi va konning boshqacha yoki xavfsiz ekanini aytishdi. Lekin biz katta tajribaning bir qismi bo'lishni xohlamaymiz. Birinchi navbatda bu ma'lumotlarning tasdig'ini ko'rishni istaymiz, deydi jamiyat vakili. Minnesota'dagi yana ikkita nikel va mis konlari atrof muhit muammolari tufayli to'xtab turibdi. Bu metallarga global talab esa oshishda davom etmoqda. Bu minerallar qayerdandir kelishi kerak. Bu joy shu ishni qilish uchun juda yaxshi joy, chunki u mening orqa hovlimda joylashgan va bo'layotgan narsalarni kuzatib borishimiz, xavfsiz va mas'uliyatli bajarilishiga ishonch hosil qilishimiz mumkin, deydi Johnson. Rasmiylar kondan xavfsiz foydalanish yo'llarini ko'rib chiqar ekan, kompaniya bu yerda yangi nikel zaxiralarini topishda davom etmoqda. Steve Baragona, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun.